Bugun xalqimizning turmush sharoitini yaxshilash masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ravon yo'llar va simyog'och o'rnatilgan ko'chalar shahrimiz ko'rkiga ko'r qo'shyapti. Buxoro viloyatining Jondor tumanida yangi elektr stansiyasining ishga tushirilishi natijasida cheka hududlarda ham elektr energiyasi yetib borishi fikrimizning isbotidir. 150 million dollar mablag' asosida qad rostlagan korxonada jami 28 ta dvigatel bo'lib, bugungi kungacha uning 8 tasi ish faoliyatida. O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi 25 yillik shartnoma asosida qad rostlagan korxona ayniqsa ishsiz aholining bandligini ta'minlashda munosib ahamiyat kasb etmoqda. Buxoro lokasyonunda devreye alıyoruz. Hozir O'zbekistonda 270 megavatlik issiqlik elektr stansiyasi qurishni boshladik. Hozirgi vaqtda 60 megavat elektr ishlab chiqaryapmiz. Fevral oxirigacha 28 ta dvigatelimiz ham ishga tushadi. Hozirgi vaqtda 8 ta dvigatelimiz ishlayapti, 60 megavat beryapti. Haftaning oxirigacha 90 megavat beriladi. Martning oxirigacha 270 megavat ishlab chiqarishni rejalashtiryapmiz. Bugungi kunda mana shunday yirik korxonalar faoliyati natijasida uyimda svet yo'q deb noliydigan aholi xonadonlari deyarli qolmadi. Buxoro viloyatining elektr energiyasi yetib bormagan nuqtalarini to'liq quvvatlantiruvchi korxonadan ikkita bug' turbinalari o'rin egallagan. Ushbu turbinalar mart oyida ishga tushishi bilan korxona to'laqonli 100% ish faoliyatiga o'tadi. Turkmenistondan bir elektrik ithal ediyordu. Hozirgacha biz Turkmaniston davlatidan tok sotib olardik. Buxoroda qurganimizin maqsadi sotib olmaslik. Buxoroda ishlab chiqarilgandan keyin sotib olinmaydi. Olib borilayotgan bu kabi keng ko'lamli ishlar aholining turmush sharoitini yanada yaxshilab, ularning bandligini ta'minlashda ham muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Said Ergash va Abdulla Rajabov zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.